Meni bir qayna akam bor. U kishining bir nechta odamlardan qarzi borligi tufayli, o'sha odam menga kerak bo'lganida uni topolmay qolaman. Chunki u hammadan qochib ketyapti. Uni qayerdaligini hech kim bilmaydi. Bir kuni unga shunday dedim. Menga qarang, aka. Meni darslarimga keling, sizni miyangizni davolayman dedim. Ammo g'urur yo'l qo'ymaydi. Mendan yoshi katta bo'lgani uchun g'ururi yo'l qo'ymaydi. Menga qarang dedim. Hali hayot sizni yomon jazolaydi dedim. Unga 5 yil avval aytgandim. 2 yil avval ham aytdim. Tushunmadi. Hali ham qarzi bor. Qaynana menga unga yordam bera olasizmi dedi. Ha, oldimga kelsin dedim. Kelmasa qanday yordam beraman? Ha? Pullar bilan? Yo'q, unga pul bermayman. Chunki hozir unga pul bersam, to'g'ri, u qarzlardan qutuladi. Ammo biroz vaqt o'tgandan keyin ahmoqlik qilib yana bir yangi qarzlarga kirib qolishi mumkin-da axir. To'g'rimi? 2 yilgacha jim yurishi mumkin, keyin yana yangi qarzlar paydo bo'ladi. To'g'rimi axir u usta-ku qarz olish bo'yicha? Men bunaqa holatlarni hayotda juda ham ko'p ko'rganman. Demak, ikkinchi cheklanish imkoniyatlar sinfida paydo bo'ladi. Demak, nima ekan? Borgan sari imkoniyatlaring kamayib boraveradi. Bilasizmi nega imkoniyatlaringiz borgan sari kamayib ketadi? Chunki kimdan qarzingiz bo'lsa, u odamlar jim yurmaydi, hammaga aytadi. Hamma bilib bo'ladi qarzingizni. Ishonasizmi shunga? Bilasizlarmi, odamlar kimgadir qarz berishsa, ana shuni kimlargadir aytkisi keladi-da. Qachon qarzdor bo'lib qolishingiz mumkinligini bilmaysiz. Agar siz bugun boy bo'lsangiz ham, 5-6 yildan so'ng shu holatda bo'lasiz deb hech kim kafolat bermaydi. Men qarzdor bo'lishni orzu qilganman deb o'ylaysizmi? Men 174 ta odamdan qarzdor bo'lib qolganman. Buni yozib qo'ying, sizga kerak bo'ladi. Tasavvur qiling, 174 ta odamdan qarzim bor edi. 1 million $846 million qarzim bor edi.